Bir ajoyib fikr bor. Hozir bo'shmiz. Keling, Rasulullohga salovat aytamiz sallallohu alayhi vasallamga. Va mana shu salovatni 10 ta do'stimizga yuborib qo'yadigan bo'lsak, ular ham boshqalarga yuborsa, savobni tagida qolib ketamiz. Kelishdikmi? 10 donagina salovat aytamiz, siz esa qaytarasiz. Ketdik. Bismillah. Allohumma solli ala sayyidina Muhammad. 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 Mustafa sallallohu alayhi vasallam. Mana shu videoni ko'proq odam ko'rish uchun bitta like bosib, do'stlarimizga jo'natamiz. Inshaalloh savob bo'ladi.